Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz Dehqon bozor yanında bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, bu yine 9 этаж Dehqon bozor ko'rib turganlaringizdek poliklinika Anna German mehmonxonasi. Bu yanimizga keladigan bo'lsak, hurmatli yurtdoshlar, Ko'nabani deb aytiladi, Ko'nabani taraf. Shu yerda 4 этаж li domimizning 4 этаж ida toza domimizning 3 xonali евроремонт ta'mirdan chiqqan kvartiramiz sotuvga chiqdi. Bahosina keladigan bo'lsak, 50 ming dollar, hurmatli yurtdoshlar, 50 ming dollar. Zo'r, места si dim zo'r. Ekranda berilgan telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar. Esa gitdik ichki qismi bilan tanishtirib chiqamiz. Sog' bo'linglar. Hurmatli yurtdoshlar, 4 qavat imizga yetib keldik. Ko'rib turganlaringizdek, ikki xo'jalikdan ekan. Eshiklarimiz yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Ko'rib turganlaringizdek, oyoq telarimiz мрамор, chiroyli. Bismillahirrohmanirrohim deb xonadonimizga kiradigan bo'lsak, kirgan yerimizda yana shunday раковина miz qo'yilgan ekan, chiroyli. Yanimiz zalimiz bo'ladi. Xonadonlarimiz, xonamiz ajoyib. Yine ko'rib turganlaringizdek. Hurmatli yurtdoshlar, bu yerda barcha jihozlari nav ko'rib turgan bo'lsangizlar, hamma narsa qoladi. Hurmatli yurtdoshlar, joyimizda вообще gap yo'q. Dim zo'r, narx ham zo'r. Места miz Dehqon bozor yanida, dim zo'r joyda. Bu yonimizga keladigan bo'lsak, yine shunday ko'rib boraveramiz. Bu yonimizda berimiz ham katta shunday bir joyimiz bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, dim zo'r, ajoyib. Вообще gap yo'q. Joyimizda планировка si yaxshi. Yine ko'rib turganlaringizdek. Hurmatli yurtdoshlar, joyimiz zudlik bilan sotiladi. Egalaridan pul kerak ekan, shuni sotib olib qo'ydilar. Joyimiz dim zo'r joyda joylashgan, manzil ham вообще baho, yine bahosini ham gap yo'q. Eshiklarimizga qarang, hurmatli yurtdoshlar, eshiklarimiz dim yaxshi eshiklardan, qimmat. Ajoyib sifatli eshiklardan qo'yilgan, обой larimiz ham shunday. Joyimizda umuman gap yo'q. Gilamlari, hamma narsasi, pardalari, konditsioner, hamma narsa qoladi, hurmatli yurtdoshlar. Yine joyimizda o'zlaringiz baho beraverasizlar ko'rib. Dim ajoyib narxdan. Televizorlarimizga qarang, televizorlarimiz qoladi. Hurmatli yurtdoshlarimiz, lyustralari, joyimizda gap yo'q. Ajoyib. Manzilimiz yana bir eslatib o'tamiz. Dehqon bozor giper dim zo'r joyda. Tualet, vannasi отдельный berildi. Yine bu tualeti bo'ladi yine. Hurmatli yurtdoshlar, yine ko'rib turganlaringizdek. Bu yonimizda esa кухня miz bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, yine кухня miz chiroyli. Yine hamma narsalarimiz qoladi. Hurmatli yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizdek двухконтурный котёл larimiz, gaz plitalarimiz, yine balkon ham bor, hurmatli yurtdoshlar. Ko'rib turganlaringizdek, bu yonimiz yine aytganimizdek Dehqon bozor, yine ko'rib turganlaringiz ko'rsatib beramiz yine. Yine yerimiz yine rostda yozilib turibdi, shu 9 этаж bo'ladi bu yerimiz. Hurmatli yurtdoshlar. Yine. Esa ekranda berilgan raqamlarga telefon qilaverasizlar. Joyimizning narxi 50 ming dollar, hurmatli yurtdoshlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.